1 kvadrat metri 400 ming so'mdan 3 qavatlik 100% shumkali variantda yasalgan 100% qalin profil temir mahsulotlaridan tayyorlangan navesimizni Toshkent viloyati Bo'stonliq tumaniga zakaz bo'yicha tayyorlab olib kelib ustanovkasini qilib berdik. İşimizga ko'rib baho berasizlar aziz yurtdoshlar. Yo'qsa bittadan like bosib, shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, ekranda nomerlarimizni qoldirib o'tamiz, aloqaga chiqaverasizlar. Navesimiz stoykalari 8 ga 8 lik, bir 2 lik stenali profilda bo'lgan. Burchak gullari, xori gullari lazerli variantda 1.8 likda chiroyli qilib gul o'ydirib, firmalarini 4 ga 4 lik profil 1.7 lik stenalisidan foydalanib, tepasidagi 3x2 profillarini gulliga to'g'rilab, mana ko'rishlaringiz mumkin, har 50 cm ga varit qilib o'rnashtirib, oq DVF paneldan tashlab, orasiga 5 lik folgani qo'yib, tepasiga 0.4 lik tunikadan qatirib, chiroyli qilib, issiqni ushlaydigan, yomg'irda ortiqcha dovush chiqmaydigan qilib ko'rishlaringiz mumkin. Общий mana hozir soat 12 bo'lgan bo'lsa, salqin holatda bo'lib, juda ham chiroyli holatda bo'lib qoldi. Aziz yurtdoshlar, shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab ekran ostida nomerlarimizni qoldirib o'tamiz, aloqaga chiqaverasizlar. Hozirgi kunda 1 kvadrat metr 300 ming so'mdan 600 ming so'mgacha naveslarimiz bor. Albatta bizga aloqaga chiqsalaring, o'zimiz shu naveslar, uzum so'kchaklar katalogini tashlab beramiz. O'zlaringga yoqqan, ma'qul kelgan variantini tashlasalaring, albatta tanlagan naveslaring qanaqangi materiallarda yasalishi bo'yicha narxini kelishilgan holda O'zbekistonda qayerdan zakaz qilinsa, xudo xohlasa, chiroyli qilib borib ustanovkalarni qilib beraveramiz. Assalomu alaykum. Humoyun Ustoz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, YouTube ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, aziz yurtdoshlar, xudo xohlasa, yana bugun biz navbatdagi bir fayzli xonadonga chiroyli qilib zakaz bo'yicha tayyorlangan 3 qavatlik variantda yasalgan shumkali navesimizdan ustanovkasini qilib berdik. Videoni oxirigacha ko'rsalaring, aziz yurtdoshlar, o'rnatgan navesimiz bo'yicha ma'lumot berib o'tamiz. Qanaqangi materiallarda yasalgan, qanaqangi kraskalar sepildi, общий summasi 1 kvadrat metri nech puldan olib kelib ustanovkasini qilib berdik. Xonadoniga shunaqangi sifatli yog'in-chachindan saqlash maqsadida hovlini temir naveslar, shumkali naveslar, leksalli naveslar qildirish niyatida yurgan aka-ukalarimiz, yurtdoshlarimizga kerakli bo'ladigan ma'lumotlarni berib o'tamiz. Va shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, aziz yurtdoshlar, ekran ostida nomerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. 100% o'zimiz borib o'lchab, o'zimiz tayyorlab, o'zimiz mana xudo xolasa kelib o'rnatib, hamma ishini o'zimiz 100% bitirib beramiz. Bu navesimizni Toshkent viloyati Bo'stonliq tumaniga zakaz bo'yicha tayyorlab, olib kelib ustanovkasini qilib yakunladik. Navesimiz uzunasiga 18,5 metr, eniga firmalari 8,5 metrdan tushgan aziz yurtdoshlar. Tepadagi asosiy yuk ko'taradigan qismlari ko'rishlaringiz mumkin. 4 ga 4 lik, 1.7 lik stenali profilda, oralariga 10 lik kvadratda eshilgan esgullardan qo'yib, har 1 metrga 2 tadan qo'yib chiroyli qilib tayyorladik. Burchak gullari, xori gullari 1.8 lik listda lazerda gul o'ydirib chiroyli qilib ustanovkasi qilingan va stoykalari 8 ga 8 lik 2 lik stenali profildan foydalanganmiz. Past qismlariga ko'rishlaringiz mumkin, 1 metr qismiga tumbalarini qo'yib va 2 metr qismiga uzun bir qator profil tortib, stoykalar bir-birini ushlash maqsadida chiroyli qilib o'rnashtirilgan. Ko'rishlaringiz mumkin aziz yurtdoshlar. Mana shu oq ko'rinish berib turgan narsa oq DVF panel, orasiga 5 lik folgadan qo'yib, eng tepasiga 0.4 lik tunikadan qatirib, chiroyli qilib ustanovkasini yakunladik. Navesimiz mana shu holati, dastavkasi, ustanovkasi, xizmat haqisi hamma yo'q ichida aziz yurtdoshlar, 1 kvadrat metrni 400 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Mana shu joyimizga 60 million 65 million oralig'ida tayyor bo'lib bitdi. 1 kvadrat metr aziz yurtdoshlar 300 ming so'mdan 600 ming so'mgacha hozirgi kunda dizayniga, materialiga qarab temir naveslar tayyorlayapmiz zakaz bo'yicha. Ekrandagi nomerlarimizga aloqaga chiqsalaring, biz o'zimiz
temir naveslar katalogini tashlab beramiz. Albatta o'zlaringga yoqqan, ma'qul kelgan variantini tanlab zakaz qilsalaring, O'zbekistonda qayerdan zakaz qilinsa, olib borib o'rnatib berish xizmatlarimiz mutlaqo bepul. Aloqaga chiqaverasizlar. Ishlaringiz yoqsa, yurtdoshlar, bittadan like bosib, shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar va oshna og'ayni do'stlar guruhlariga albatta podpisa qilib qo'yishni unutmaysizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.